This is my understanding from what I hear that it was Tushunishimcha ushbu mahkama ishida O'zbekistonning tanlab olingani mutlaqo tasodif ham bo'lishi mumkin. Sababi ko'plab nohukumat tashkilotlari O'zbekistondagi majburiy mehnatni o'rgangan, buning uchun kerakli darajada materiallar to'plangan. Ammo shaxsan men ishonamanki, O'zbekiston majburiy mehnatni bartaraf etish yo'lida to'g'ri qadamlarni qo'ymoqda. Hozirda O'zbekistonning oldida turgan eng katta masala ish o'rinlarini yaratish. Har yili 500,000 ishchi kuchi mehnat bozoriga kirib kelmoqda. Har yili 500,000 ish o'rnini yaratish imkonsiz. Ularning ko'pchiligi Rossiyaga ish izlab ketmoqda. Aksar migrantlar juda og'ir sharoitlarda mehnat qilishyapti. Agar taqqoslash kerak bo'lsa, ularning sharoiti paxta dalalarida ishlayotganlarning sharoitidan ancha yomon. Mening nazarimda biz butun diqqatni O'zbekistonda munosib ish o'rinlarini yaratishga qaratishimiz lozim. Shu nuqtai nazardan O'zbekistonning paxta xomiyashyosi emas, balki tayyor mahsulotlar, ko'ylak, shim va boshqa kiyim-kechaklarni eksport qilishi muhim. Ammo bu mahkama ishi O'zbekistonning ana shu yo'ldagi odimlarini osonlashtirmaydi, afsuski. Qaytaga hukumatga o'zbek to'qimachilik mahsulotlarini jahon bozoriga olib chiqish, demakki, yangi ish o'rinlarini yaratishni qiyinlashtiradi. And it's hampering the efforts of the government. According to German based Uzbek. Ammo Germaniyada joylashgan O'zbek olmon forumining aytishicha, o'tgan 2018-yilda O'zbekistonda 400 ming odam paxta terishga majburlangan. Bu qariyb 500,000 inson degani. I cannot speak to their methodology. I can speak to our methodology. Men ularning ma'lumot to'plash uslublari haqida bir narsa deya olmayman. Men faqat o'z uslubimiz haqida gapirishimiz mumkin. Bu yil biz 6000 nafar odam bilan suhbat uyushtirishni rejalayapmiz. Mavsum tugagandan so'ng ulardan paxta terdingizmi? O'z ixtiyoringiz bilanmi yoki majburiy degan savollar so'raladi. Ulardan to'g'ridan-to'g'ri so'ramaymiz, chunki bu hassos masala. To'g'ri javobni olish uchun o'zimiz qo'llaydigan maxsus so'rovnoma uslubimiz bor. O'tgan yili xuddi shunday so'rov o'tkazganimizda 170 ming odam yoki umumiy ishchi kuchining 6.8% paxta terishga majburlanganini aniqlaganmiz. Ularning hammasi ham to'g'ridan-to'g'ri paxta terishga majburlanmagan. Bu songa o'zlarini paxta terishga majbur deb his qilgan odamlar ham qo'shilgan. Ya'ni paxtaga chiqmasam menga nimadir bo'lishi mumkin deb o'ylashning o'zi yo'q, majburiy mehnat deb tasniflash uchun yetarli. It's important to realize that it also includes people who perceive a threat. So it doesn't necessarily mean that they were directly threatened. That is enough to trigger the definition of forced labor, and that's included in the 170,000. On one hand we have a president and the prime minister. Bir tomondan prezident va bosh vazir majburiy mehnatni qoralayapti. Ikkinchi tarafdan esa davlatning boshqa idoralari xodimlarini paxtaga haydayapti. Majburiy mehnat masalasida hukumat ikkiga bo'linib qolmayaptimi siz nazaringizda? It's a good question. It's a great question and I do appreciate that it may come across as a contradiction. Bu juda yaxshi savol, ammo nazarimda bu jarayonni o'tish davri bilan ham izohlash mumkin. Ya'ni ikkita tuzumning o'rtasidasiz. Aniqrog'i bir tuzumdan ikkinchi bir tuzumga o'tyapsiz. Rejali davlat iqtisodiyotidan bozor iqtisodiyotiga. Davlatning majburiy mehnatga qarshi aniq-taniq siyosati, strategiyasi bor. Ammo ikkinchi tomondan davlat buyurtmasi saqlanib qolmoqda. Bunday vaziyatda mahalliy darajada, qaysidir darajada safarbarlikni ko'rishingiz mumkin. Ammo barcha ishchi xodimlar paxta terishga majburlangan deb aytish ham unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Ko'pgina holatlarda biz xodimlarga paxta uchun oyliklariga qo'shimcha haq to'langanini ko'rdik. Ba'zi xodimlar qo'shimcha pul ishlash imkoniyatidan foydalanishgan. Ammo hammasi ham emas. Muammolar ko'p. Shuning uchun ham biz 2020-yilda ham monitoring qilishda davom etamiz. To say that all people that there are still problems and that's exactly why we need to continue our work in 2019 and in 2020.